69 bin dolarga ikki xonali patkul uch kvartira. Qatta ekin do'stlarmi? Mirzo Ulug'bek tumani Timur Malik ko'chasini shundoqini yuzida qurilgan mana shu novostroykamizni 6-qavatida 48 kvadrat metr kattaligidagi xonadonni bugun sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Novostroykamizdan hovlisida bolalar o'ynash uchun maydoncha va yon tarafida bo'lsa, avtomobillarni qo'yish uchun joylar ham juda ham ideal darajada. Endi ichkariga kiramiz, sharoitlarni ko'ramiz. Ketdi. Kelinglar qadirdonlar, mana uyga ham kirib oldik. Uyga kirishimiz bilan chap tarafimizda umumiy yunish xonasi, hojatxonalar bo'ladi va sekin astalik bilan yub kirar ekanmiz. Bu yo tarafda divanli zona qilingan, oshxonamiz studiya formatda bo'ldi. Bu yerda ovqat tayyorlab bemalol o'tirib ovqatlanish mumkin. Bu burchida kabel antennalar qoldirilgan, televizor qo'yish uchun. Endi birinchi ko'radigan xonamizda bu tarafda bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxona, yotoqxonamizning garderobi va divanlari yeng yiqilgan. Endi shuni yonginasida bo'lsa, ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonani ko'rasizlar. To'g'risi mana mebel jihozlariga men maza qildim. Xullas shundoqqina kiyim bilan kelasizlar, yashaysizlar. 69 ming dollar so'rayapti. Azgina kelishiladigan joylar bo'ladi. 48 kvadrat metr kattalikda. Pastda raqamni qoldiramiz, murojaat qilasizlar.